assalomu alaykum birodarlar zararsiz semirmoqchi bo'lgan inson uchun без trenirovka semirmoqchi bo'lganlar uchun samun red jenshin jenshin mahsulotlarini taklif qilamiz bu mahsulotlarimiz kapsula holatida bo'ladi bir oyda kamida 12-15 kg gacha yoki 7-10 kg gacha semirtirib beradi moskva hamda sankt peterburg shaharlarida metrogacha доставka boshqa shaharlarga cчерez pochta bemalol Video ostidagi nomerlarga telefon qilib ma'lumotlarni olishingiz mumkin salomat bo'ling assalomu alaykum davosdagi forum qatnashchilari ukrainadagi urushni diplomatik yo'l bilan to'xtatishga chaqirdi Shvitsariyaning Davos shahrida bo'lib o'tgan jahon iqtisodiy forumida yevropa va jahon siyosatchilari hamda yirik biznes vakillari kiyev xalq qiluvchi pallada tashqi moliyaviy yordami boy berayotganidan xavotir bildirdi biroq ular ochiqchasiga ham sahna ortida urushni diplomatik yo'l bilan tugatishga chaqirdi nashrning ta'kidlashicha bu hafta davsda ukrainadagi urush mavzusi sezilarli ammo dominant emas forumda ukrainada bag'ishlangan ikki voqea ukraina mineral zaxiralarining yevropaning qayta tiklanadigan energiyasiga otishganini ahamiyati va urushga ukraina uchun kurashgan to'rt ayolning nutqi bilan diqqat markazida bo'lgan bundan tashqari kecha ukraina prezidenti vladimir zelenskiy davos forumida nutq so'zladi u rossiya federatsiyasi va ukraina o'rtasidagi mojaroni muzlatish g'oyasini rad etib vladimir putinni muzlatilgan ovqat bilan qanoatlanmaydigan yirtqich deb atadi urush muzlatish bilan tugamaydi ikki ming o'n to'rtinchi yildan keyin donbasda urushni to'xtatishga urinishlar bo'ldi nufuzli kafillar bor edi deydi zelenskiy ukraina prezidenti devoni rahbari andrey yermak ham davosdagi matbuot anjumanida ukrainaga muzlatilgan mojarolar emas balki adolatli dunyo kerak ekanini aytib o'tgan bungacha 15 yanvar kuni forumda zelenskiy tomonidan 2022 yil noyabrda taqdim etilgan tinchlik formulasi muhokama qilingan unga rossiya qo'shinlarining ukrainaning xalqaro tan olingan hududidan to'liq olib chiqib ketish harbiy jinoyatchilarni jazolash va ukrainaga yetkazilgan zarar uchun tovon to'lash kiradi shu kuni shvetsariyada ukrainadagi mojaroni tinch yo'l bilan hal etish bo'yicha konferensiya rossiya ishtirokisiz o'tkazilishi ma'lum bo'ldi